bir ko'ngli buzuqning xotirin shod aylagay. Oncha bor kim Ka'ba vayron bo'lsa obod aylagay. Allahu akbar, Allahu akbar. Xotirlaymiz. İslam faqat nurli hayotga, ilm ma'rifatga, yaxshilikka undaydi. Alhamdulillah, hammamiz musulmonmiz. Buning shukronasini qilib farzandlarimizni ham bunday ne'matning qadriga yetadigan insonlar yetib tarbiyalashimiz kerak emasmi? Bismillahirrahmanirrahim. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Musulmon ummati odob ummatidir. Ona zaminimiz dunyoga 7000 avliyolarni bergan beshik sanaladi. Bugun ularning tabarruk nomlarini barcha yuksak ehtirom ila e'tirof etishadi. Imom Buxoriy, Imom Termiziy, Farobiy va boshqa fozili fuzalo olim ulamolarning fanga va islom diniga qilgan mehnatlarini hamma biladi va tan oladi. Ular qoldirgan boy meros bugun xalqimizning buyuk xazinasiga aylangan. U odam mayli ko'p yaxshi bilganim uchun kam o'qlardi. Ko'p yozib o'qiyardi. Keyin har kuni 2 soat sport bilan shug'ullanardi. Ko'p niyat qilardi ki, Shohjon, men umrimda bir qani endi bizda ham davlatda bir yaxshi masjid bo'lsa-da, nurli islomni men tushuntirsam deyar, nurli deyar. Xaroba bo'lib yotgan, bitmay yotgan Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlari o'shanga tamal toshini qo'ygan bir masjid bo'ladi, qolib ketgan. Unga ruxsat berilmagan. Va muhtaram prezidentimizning o'zlari shu joyni topdilar. Topganlari birov aytib berganlari yo'q. Chunki Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarini muhtaram prezidentimiz juda hurmat qilar edilar. Kelgusida İmamlarning sözü mana shu joy markaz bo'lib, ma'naviyat taralib bir xilda chiqsin. Demak, odamlarni tarbiyalashlikda, yoshlarimizni to'g'ri yo'lga solishlikda mana shu joy bir markaz bo'lsin degan gapni aytdilar. Bu juda ham bugungi kunning dolzarb vazifasi, dolzarb masalasi. Buni bugun biz imomlar qilmasak, boshqa odam hamma ham qilyapti, lekin imomning yo'li boshqacha. Ustozimiz, padari buzrukvorimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf nomlaridagi majmuani tavsifiga keladigan bo'lsak, albatta hammamizga ma'lum. Muhtaram prezidentimiz 2018-yil 9-fevral kuni bu yerga tashrif buyurdilar. Hazratimiz haqida juda iliq so'zlarni gapirib, u kishini xizmatlarini taqdirlash nuqtai nazaridan mana shu masjidga asos solib, uni qurilishi to'g'risida tavsiyalarni berib ketdilar. Boshimizdan o'tgan gaplar, o'sha bitta masjidni ta'mir qilish yoki bitta g'ishini qo'yish uchun soatlab tergov bergan paytlarimiz, og'ir paytlar boshimizdan o'tgan edi. Imkoniyat yo'q edi. Shuning uchun yurtboshimizni tashriflaridan keyin, hukumat tepasiga kelganlaridan keyin ko'p masjidlarimiz, qadamjo joylarimiz obod bo'lib, shularning qatorida xabarlari bor ekan. Shu shayx hazratlari asos solgan masjidga borib, o'sha paytdagi e'tiborli ulamolar atroflarida bo'ldi. Hozirgi amaldagi muftiy hazratlar Usmonxon aka hammalarini yig'ib, shayx hazratlarining o'g'illari Ismoil, Muhammad, Sodiq ukamizni chaqirib, otay shu ishni boshlagan edilar. Yaxshi niyatlar bilan buni tamal toshini qo'ygan edilar. Endi buni biz davom ettiramiz. Nima hukumat tomonidan yordam kerak bo'ladigan bo'lsa, yordam beramiz. Bu insonning nomini abadiylashtiramiz. Katta jami bo'ladi, majmua bo'ladi, ham ziyoratgoh bo'ladi degan gaplarni gapirib, televideniyada ham ko'rsatildi.
Mana shu tashrifdan keyin bu masjidda obodonchilik ishlari boshlandi. Masjid obod bo'ldi. Hozir majlislar zallari bor. Butun imom xatiblarimiz, noiblarimiz, e'tiborli ulamolarimiz, diniy idora tasarrufidagi olimlarning yig'ilishlari shu masjidda bo'lib o'tib turibdi. Masjidimizda bir vaqtning o'zida 2,5 mingga yaqin namozxonlarimiz namoz o'qishlari mumkin. Undan tashqari muhtaram prezidentimizning tavsiyalariga binoan majmuamiz hududida ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusufni hayotlari va ijodlariga bag'ishlangan muzey barpo qilinishi haqida so'z yuritib tavsiyalarni berdilar. Hozirgi kunda bu ishlar amalga oshirilib turibdi. Oxirgi pallasiga keldi. Yaqin kunlarda muzey ham xalqimiz, musulmonlarimiz oldida o'z eshigini ochadi degan umiddamiz. Mana ko'rib turganingizdek, ochiq ranglarda milliy me'morchilik an'analari asosida masjidimiz qurib bitirilgan. Katta muhtasham gumbaz, undan tashqari 2 ta 45 metrli minora. Hozirgi kunda yon atrofdan masjidimiz hamma tarafdan ko'rinib turadigan ko'rkam holatda bino qilingan. Undan tashqari mana hovlimizni ham ko'rib turibsiz. Odamni bahri ochiladigan darajada chiroyli holatda ko'kalamlashtirilib, juda yaxshi holatga keltirilgan. Bundan tashqari bu joyga ziyorat uchun o'zimizni O'zbekistondan, jonajon O'zbekistondan har xil mintaqalardan, viloyatlardan keladigan ziyoratchilar bilan birgalikda chet eldan ham keladigan ziyoratchilar bo'lganligini nuqtai nazardan ayol kishilar uchun ham alohida namozxona va hamma ibodat uchun kerakli bo'lgan hamma shart-sharoitlar yaratilgan. Siz bilan bizga Alloh taolo bergan ne'matni qadrini bilishimizni tavsiya qilishadi, o'qitishadi, o'rgatishadi, aytishadi, nasihat qilishadi. O'sha Alloh bergan ne'mat sog'lik, salomatlik, sihhatli bo'lsa, shu sog'liqni saqlash bo'yicha kelgan tavsiyalarga amal qilib, vaqtida dam olib, vaqtida jismoniy tarbiya bilan shug'ullanib, sog'liqqa zarar yetkazadigan narsalarni qilmasdan, yemasdan, ichmasdan, hammasini hisob-kitobini qilib, vaqti-vaqti bilan sog'liq mutaxassislariga ko'rinib, ana sog'lig'ini nima yaxshi ushlab yursa, mana bu odam sog'lig'ini qadriga yetyapti, deyiladi. Kattadir, kichikdir, nima ne'mat ham insonga yetsa, banda buni menga Alloh berdi. Allohdan boshqa hech bir zot menga buni bir zarrasini ham berolmaydi. Mana shu ne'matni menga yetkizgan Allohga shukr bo'lsin deb, demak tan olishi ana o'sha ne'matni qadriga yetishning boshlanishi bo'ladi. Insonlar bor, hayotlikda misoli mamot, insonlar bor, mamotlikda misoli hayot. Alloh rahmat qilsin. Ikki dunyoni saodatiga ega bo'lgan zotlardan, millatimizni faxri bo'lgan marhum ustoz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlari mana shunaqa inson edilar. Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf ibn Muhammad Ali 1952 yil 15 aprelda Andijon viloyati Asaka tumanining Niyoz Botir qishlog'ida dunyoga keladilar. Ular yoshliklaridan o'ta dono, og'ir vazmin bola bo'lganlar. Ilk ustozlari esa otalari Muhammad Yusuf bo'ladilar. O'tkir zehnli o'g'illarini otalari 1970 yilda Buxorodagi Mir Arab madrasasiga o'qishga beradilar. Bu dargohni a'lo tugatgach, 1975 yili Toshkent Islom institutida tahsil oladilar. Keyinchalik yana izlanishda davom etib, 1976 yilda Liviyadagi Islom universitetiga o'qishga qabul qilinadilar va 1980 yilda u yerni tamomlaydilar. 1980 va 86 yillarda esa O'rta Osiyo va Qozog'iston musulmonlari diniy boshqarmasi xalqaro aloqalar bo'limi xodimi va Toshkent Islom instituti o'qituvchisi bo'lganlar. 1986 yildan 89 yilga qadar esa Toshkent Islom institutida rektor lavozimida faoliyat ko'rsatganlar. 1989 yildan 93 yilga qadar esa O'rta Osiyo va Qozog'iston musulmonlari diniy boshqarmasi raisi, Oliy Sovet deputati bo'lganlar. 93 yildan 2001 yilga qadar esa Liviyadagi Islom universitetida dars berganlar. 2001 yildan 2015 yilga qadar esa O'zbekiston musulmonlari idorasi ulamolar kengashi a'zosi bo'ladilar.
Позвольте также зачитать указ Совета муфтиев России, бисмиллахиррахманиррахим, за весомый вклад в дело сохранения, распространения и призыва к исламу, служения во благо мусульманской уммы, наградить орденом почета Аль-Фахр шейха Мухаммад Садыка Мухаммад Юсуфа. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Ya serdeçni pabala kadaryu, uvacayimu ve şeyha, ravi aynuddina, Sovet muftiv Rasiyi, naših bratev, za nagrajdeni ordenim naši skromni trudi, spasiba im. Я думаю, что это награждение обязывает меня еще больше трудиться на благо ислама и мусульман. Спасибо вам большое. Инсанны, мумын инсанны, мусульман инсанны, һәр бер хатты-хәрәкәте, һәр бер сөзе, өзенең туриш-юрише яхшылыктан ибарат булышы кирәк. Барча яхшылыккә чарлаш адаптыр. Barcha yaxshiliklarni qilish odobdir. Mu'min musulmon insoniyatni yuzidagi hol bo'lish kerak. Ya'ni insonning eng go'zal joyi yuzi. Eng go'zal joyini eng chiroyli nuqtasi holi. Demak, insonning go'zalini go'zali bo'lish kerak. Eng katta xizmat sifatida men bir aytib o'tishim kerak bo'lgan bir voqea bor, bir holat bor. U ham bo'lsa, Hazrat rahimahulloh O'zbekistondagi ixtiloflar tushunmovchiliklar, mo'min musulmonlarning o'rtasidagi kelishmovchiliklarni bartaraf etishda juda katta, judayam katta xizmat qilib ketdi. Bugungi kun tili bilan aytganda turli noto'g'ri oqim va guruhlarni aqidasidagi noto'g'rilikni, tushunchasidagi noto'g'rilikni va uni xalqqa, davlatga, vatanga, mamlakatga zararini o'z vaqtida ilmiy asarlari bilan bayon qilib berishlari evaziga xalqimiz, mu'min musulmonlar ma'rifatli bo'ldi va bu boshqa yon atrofimizdagi, uzoq yaqindagi bo'lib turgan salbiy holatlarni bizning mamlakatimizda bo'lmasligiga Hazratning eng katta xizmatlari bo'ldi desak, inshaalloh mana shu to'g'ri bo'ladi. Mu'min musulmon inson kim bo'lishidan qat'iy nazar, qayerda bo'lishidan qat'iy nazar, doimiy ravishda ilm talabida bo'lishi kerak. Yoshlik g'animat davri. Bunda o'zingga kerakli zodi rohlarni tayyorlab ol. Umringa kerak bo'ladigan hamma narsani egallab ol. Chunki ertaga qarasang qila olmay qolasan. Kuching yetmaydi, aqling yetmaydi, imkoning bo'lmaydi. Mu'min musulmon ummati doim ilm ummati, ma'rifat ummati, ziyo ummati bo'lib kelgan. Imom Buxoriy, Imom Tirmiziy, Imom Zamaxshariy, Beruniy, Farobiy, Ibn Sino va boshqalar kabi ulug'lar biz yurtimizdan yana chiqishi kerak. Bir marta shunday ulug'larni tarbiyalagan xalq ikkinchi marta tarbiyalashi oson. Buni hamma tushunib yetishi kerak. Ko'p loyihalar qilardik, o'sha loyihalarni birinchi qilganimdan keyin bu to'g'rimi, noto'g'rimi deb hazratimiz oldilariga olib borib bir ko'rsatib olardim. Ular yo o'shani kamchiligini aytadilar. Yo bo'lmasa to'g'ri bo'lsa duo qilardilar. Shu loyihalardan bittasi o'sha muallim elektron joy namozi edi. Shu joy namozni qilganimizda birinchi bo'lib o'sha Xitoydan kelganimda tayyor bo'lgandan keyin birinchisini shu Hazratni uylariga olib borib o'zlariga ko'rsatganman. Shayx to'g'risida xotiralar ko'p. Ya'ni bu xotiralardan men doim avaylab asrab qo'yaman.
Bu surat 1992 yılı 19 sentyabrda şu bizim mahallemizdeki Kamaliddin Aruf Buhari Mescid Camisi açılış marasımıda Şeyh Hazretlerinin özleri kelip meni imamlikke sayılıp tavsiye kılıp o şu peyitte maslahat berotgan peyitleri, tavsiye kılıyotgan peyitleri bu suratga tushganlarni ko'plari o'tib ketishdi. Allah rahmet kılsın. Endi Şeyh Hazretleri to'g'risida gapiradigan bo'lsak, faqatgina bu bizim masjidimizda emas, lekin juda ko'p joylarga xizmatlari singan, ko'p odamlarga yaxshiliklari singan inson bo'lganlar. Ya'ni o'sha bizim masjidimizni o'sha qurilish jarayoni 91 yil boshlangan bo'lsa og'ir paytlaydi. Men endi qadam bosgan paytim, universitetni bitirgan paytimiz. Maslahat oldik, qo'llardan kelgan maslahatlarni berib, muntazam yo'llar tushgan paytda kirib, xizmat bormi deb yordam bergan paytlari bo'lgan paytlar bo'ldi. Endi ana undan keyin yaqinda bir narsani guvohi bo'ldikki, xalqimizda bir gap bor. Haqiqat egiladi, bukiladi, ammo sinmaydi degan gap bir karra biz amin bo'ldikki, o'sha paytda Shayx Hazratlari asos solgan masjidlardan bittasi o'sha shayx nomlariga bergan masjidimiz, hozirgi masjidimizni Chinozor dahasida shayx nomlariga berilgan masjidga ham o'zlari tamal toshini qo'yib asos solgan insonlardan bittasi bo'lgandilar. Bu kunlarni orzu qilib yashagandilar. Allohning taqdiri bu kun bizga nasib qildi, lekin u kishini ham ruhlari shod bo'lib turibdi degan umiddamiz. Mana shunday boshimizga tashvishlar tushdi yoki bizga g'ibatlar bo'ldi biz haqimizda yoki bizga tuhmatlar bo'ldi deb hech qachon aytmasdilar. Na xorijda yurganlarda, na vatanda O'zbekiston haqida yoki davlatimiz rahbarlari haqida biror marta bir og'iz ham salbiy gapirmagan edilar. Otash edik, oxiri so'ndik. Tuproq edik, tuproqqa to'ndik. Ha, hayot ba misoli bir sozanda. Biz insonlar esa ba misoli bir bozingar. U o'zi bastalagan har qanday kuyga yoki qismatga bizni o'ynataveradi. Hamma buyuklar kabi shayx hazratlarini ham hayot turli kuyga soldi. Ular ham bizlar kabi goh yig'lab, goh esa taqdirnaviz peshonalariga bitilgan taqdirga bitikka ko'ndilar. So'nggi damda onalarini boqiy dunyoga ketar chog'ida ham so'nggi nafaslarini ola olmadilar. Eng so'nggi dam hattoki onalarini boqiy dunyoga kuzatmaganlari ular uchun eng buyuk armon bo'lib qoldi. Didor ba qiyomat qoldilar. Shayx Muhammad Sodiq, Muhammad Yusuf hazratlarini validalari Sobiraxon Hoja aya xotiralariga bag'ishlab yozgan marsiyalardan parchalar. Onajonim, validayi mehribonim. Onajonim, siz doril fanoni tark aylab, doril baqoga rihlat qildingiz. Badan jismga moddiy narsalarga bog'liq bo'lgan bu tor dunyo tashvishlarini ortda qoldirib, ufqlari cheksiz bo'lgan, hech qanday moddiy narsaga bog'liq bo'lmagan ruhiy olamga yetishdingiz. Endi men jigarbandingiz, siz azizamni jismingizga, bu moddiy dunyoga tegishli bo'lgan jonibingizga xitob qila olmayman. Endi men jigarbandingiz, siz mehribonim ila faqatgina ko'zim to'la yosh, qalbim to'la sog'inch bilan hayolimdagina gaplasha olaman. Validay mehribonim, farzandlar hijroni dardi qanday bo'lishini bilish uchun muhojir farzandlar hijronini totib yashagan ona bo'lish kerak. Siz onajonimning o'z farzandlaringiz hijroni dardini qanday kechirganingizni bilish uchun esa ham sizni ham farzandlar hijronini bilish kerak. Chunki siz hamma onalardan boshqacha ona edingiz. Sizin yo'qlab qilayotgan duolarimizni qabul aylasin. Qiyomat kuni yuzingizni yorug' aylasin. O'shal kunda sizga jannati firdavsdan joy ato aylasin. O'shal joyda siz anbiyolar, shuhadolar, avliyolar va siddiqlarga hamroh aylasin. Amin. Hijriy 1419 sana 26 safar
Miladi 1998 yıl 21 iyun. Şeyh Muhammed Sadık Muhammed Yusuf Hazretleri. Allah'ın iradesi ki insanın başı yıkıp imtihanlar geldi. Şeyh Hazretlerinin vefatlarından ki gün ülkeleri tamamen İslam'a bağışlanan umur diyen kitap yazıldı. Yani ülkeleri, akeleri doğrusu hatıralarını yazdılar. Şurada hiç katta ilan kılınmadan Şeyh Hazretlerinin onalarına bağışlanan marşiyeleri ilan kılınmadan. Şunda etediler ki, ben otamız yaşları ulgayıp koyan payit, tahsil alış mahsadı da Buhara'ya gittiler. Farzanlarını bağrıya basıp ona bizi katta kıldılar. Şimdi biz onanın hizmetini kıladığım payitimiz, biz hem tahsil ilim mahsadı da gittik. Çet memleketlerde Libya'da okuşa doğru geldi. Ana ondan ki şimdi onanın hizmetini kılaman degen payitim, müftilik mensabını, derecesini Allah ata etti. Neçe yıl umur müftiliğinde otken bosa, bu hizmette otken bosa, bir günümüz Roşinali bilen otkeni yok. Bizge nispeten atılgen taş, anamızge barıp tekkendeyi bolardı. O şefeyde hem anamın hizmetlerini kılalmadık. Ana ondan ki gün, bu vazifeni tapşırgenimizden ki gün, takdiri takazası buna bana hicretke keçişke doğru geldi. Lekin ne kadar baxtli farzandlar var ki, onanın ahirgi nefeste vasiyetige sami buluş, onanın tabutunu ilkesige koyup, Bismillahi ve ala milleti Resulillah deyip, onanın kabirge koyuş, farzand üçün baxt. Lekin bu baxtdan biz o şüpheyette bebahri bulduk ki, onam olganlarını ben telefonda eşittim. Onan öldü degen haberini eşitken de, kolumdan telefonunu köşeye düşüp gitti. Gir aylanıp hanede, ona deyip yığılışki küçüm gitti. Başka narsaga meni kuchim yetmedi. O'shanda paytda onamni qilgan xizmatlari, onaga biz ham vaqtida xizmat qila olmaganligimiz meni qalbimdan o'tdi. Ne kadar baxtiyor farzandlarki, oxirgi paytda onani vasiyatiga somi bo'lib, qo'llarida bir tomchi suv tomib, onani haqiqiy vatanga kuzatish farzandlarga baxt ekanligini tasavvur qilganliklarini xotiralarda yozganlar. Hazretimiz tercüme kıyan kitaplarını aladigan bo'lsak, Rasulullah degan kitobni tercüme qilganlar hammamizga ma'lum 2000 yilni boshlarida Yevropada Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamga nisbatan beodobliklar yuz berdi, karikaturalar va shunga o'xshagan bütün İslam olamini oyoqqa qo'ygan hodisalar yuz berdi. Mana shu hodisalar jarayonida albatta musulmon yurtlardagi Müslüman olimlar tarafından bu hodisaga munosabat bildirildi. Xalqaro miqyosdagi konferensiya bo'lib, mana shu masala muhokama qilindi. Muhokamani nihoyasida shu konferensiyani oxirgi qarorida Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamni butun olamga yaxshiroq tanitish kerakligi, bunga hojat borligi, mana shu narsa musulmon ulamolarining vazifasiligini ta'kidlanib Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'ni bütün nafaqat Müslümanlarga, bütün dünyadaki adamlarga tanitadigan kitap kılıç borasida karar kabul qilingan. Yani şu kitap Arap tilida ta'lif qilingan. Şu kitapni bitişi bilen, yani kitap tayyor bo'lishi bilen Hazretimiz bu kitapni alıp o'zbek tiliga tarjima qildi. Hozir ko'p shogirdlari, Shayx Hazratlarini, men Shayx Hazratlarini doimiy yonlarida yurgan shogirdlariman deb da'vo qilishga haqqim yo'q. Shayx Hazratlarini atroflarida yurgan ahli ilmlar, shayx shogirdiman deganlar ilmda daryo bo'lsa, shu daryoni tomchisi emasman. Lekin o'sha ilk bor paytlarda qo'llarini olib, maslahatlarini olib, og'ir kunlar bo'lgan, sinovli kunlar bo'lgan paytlar bo'lgan, lekin maslahat bergan paytlari, o'sha qurilishda o'zim yosh bo'lib kuruluş jarayoniga bosh bo'lgan paytlarim, yo'l ko'rsatgan paytlari bo'lgan. O'zimni qiziqtirgan savollarimga javob olishga muvaffaq bo'lib, yonlarida o'tirib suhbatlashgan paytlarim bo'lgan. Shuning uchun ham bu xotiralarni men o'zimga bu insonni ustoz deb bilaman. O'zim shu qun duosini bilmas ekanman. Namoz o'qiyotganimda qun duosiga kelganimda katta qilib qog'ozda yozib qo'yardimdi, o'shani qo'yib qarab o'qirdim. Keyin shu fikr tug'ildi. Demak, borib Xitoyda 2 ay, 3 ay davomida shu u paytda endi bizda da yo'q edi. Hozir shu janamozni o'zimiz shu yerda do'stlarimiz bilan chiqaryapmiz. Xitoyga bordim-da shu janamozni qilib tayyorlab olib keldim. 5 vaqt o'zi namozni azonni eti o'zi chaqiradi. Undan keyin uni Bluetooth bor quloqqa tiqiladi. O'sha
namazı kanaka okuluş hamas etpürledi, lakin bir yada oşa titrde subtitr arkalı kurs etpürledi. 7 kıl, 8 kıl tilden ibaret. Fransız, Özbek tili, Rus tili, İngiliz tili, İndoneziya tili, keyinki Türk tili ve Hint tillerini mücassam kıyan şu. Demek ki cuma namazı kılıp tükettik. Ondan taşkara Ali kıblanı kursat ediyen kumpusları var. Başkası var. Şuları kıldıydı. Tayyar kıyamına kıyın. Hazreti Ali'ye abarım ben dedim. Bazı bir okalarımız ben geplese o. Yo, münaka mümkünmez. Demek ki münaka dişti. Kıyın çöçüdüm. Abarsam Hazret, demek ki münaka kıldız dillemi dedim de. Yo, bari abarşım kere edip. Kıyın Hazreti Ali'ye abardım. Üyler'e abardım. Kırın dişti. Kırgenine kıyın. Hemen cuma namazı kıldık. Maşnaqa odamlarga namoz o'qishni o'rgatadi, ham eshitib turib, ham ko'rib turib, bir oyda bemalol yotib olishi mumkin. Sam hammasini ko'rdiladi, juda ham yaxshi narsa bo'pti. Menga ham palon-palon odamlar kelib namoz o'qishni bilmas edim, bilmaganimda maşnaqa hammaga qog'ozlarni qo'yib, eshiklarni qulplab o'rganganman deyshgan edi. Ana o'sha odamlar uchun juda ham qulaylik bo'pti. Dedilar-da hammasini ko'rib xursand bo'ldilar. Ularni xursand bo'lganlarini ko'rib men ham xursand bo'ldim. Undan keyin aytdilarki, qo'lingizni ochib turing. Men uzoq duo qilaman dedilar. Keyin qo'limni ochdim, uzoq duo qildi. Bilmadim qancha duo qildi, juda ham uzoq duo qildilar. Endi buni tezlik bilan tarqating odamlarga dedilar, xursand bo'lib chiqib ketdim. Tijorat molini o'tkazaman deb yolg'on gapirsa, xudo urgani bo'ladi shu. Bir mu'minni aldaydi, lekin o'zi katta gunoh qilgan bo'ladi. Rasul akram aleyhissalatu vesselam aytadilar, "Man ghashshana falaysa minna." Aynan ticaretta aytganlar. Ketyapti bozorga kirib, bir xurmo sotib o'tirgan odamni ko'rganlar. Borib xurmoni so'rasalar, oldiga chiroyligini qo'yib qo'yibdi. Parisda Jabroil aleyhissalam kelib aytdi, "Bu hazir aldayapti" dedilar. Rasululloh orqadan qo'llarini soluvdilar, yong'inda qolgan, buzilib qolgan xurmo chiqdi. "Bu nima?" dedilar. Suv tegib qolibdi, undoq bundoq edi deb o'sha aldamchi tojirlarni gapi aytildi. Shunda Rasululloh aytdilarki, "Man ghashshana falaysa minna." Kim bizni aldasa bizdan emas. Ya'ni musulmonlarni aldasa musulmonlardan emas. Bir musulmonni peshona teridan topgan halol pulini aldab olyapti bu. Bunga iqtisodiy zarar ko'rsatyapti. Pulini berib ketdi, oborgan narsasidan manfaati oz chiqdi yoki umuman chiqmadi. Bu musulmonchilikka to'g'ri kelmaydi. Shu yerda rahbarlarini davrasida ko'rdim. Jidda shahrida katta bir nufuzli davrada ko'rdim. Turli davlatdan kelgan juda katta din arboblarini davrasida ko'rdim. Va hamma joyda va kimligidan qat'iy nazar Muhammad Sodiq, Muhammad Yusufni og'ziga qarab turishdi. Ko'ziga qarab turishdi. Maslahat so'rashdi, yo'l yo'riq so'rashdi. Bu 1992 yilda bo'lgan edi. Hayratga tushdik biz. Rahmatli adibimiz Tohir Malik bilan birga bo'lganman. Ko'rib ko'zimizga ishonmagan biz, quloqimizga ishonmagan biz. Juda nozik masalalarni, juda qaltis masalalarni, dunyo miqyosidagi, dinimiz tarixi, dinimiz o'sha vaqtdagi ahvoli miqyosidagi masala muammolar haqida bu kishidan yo'l yo'riq so'rashdi. Maslahat so'rashdi. Bu odamning salohiyati, o'zini tutishi, ilmi, xotirasi mukammal edi. Allohni hazratimizga bergan inoyati, u kishini ishlarini barakotli qilib qo'yganini bugungi kunda biz o'zimiz his qilib turibmiz. Hazrat bir o'zlari bitgan kitoblarni hozirgi kunda 120 kishilik Hilol Nasr jamoasi hozirgacha chop etib nihoyasiga boshchiliklarida qilingan katta bir loyihalardan biri bu Oltin silsila loyihasidir. Ko'pchilikka ma'lum. Bu 9 hadis kitobini o'zbek tiliga tarjima qilish loyihasidir. U kishining boshchiliklarida mana Sahih al-Buxoriy, Imom Buxoriyni Sahih al-Buxoriy kitoblari tahrir qilib nashrga ham tayinlangan edi. Undan keyin Imom Muslimni Sahih Muslim kitoblari ham tahriri boshlangan edi. Allohning qadari bu narsalarni oxiriga yetkazish hazratga nasib qilmadi, lekin u kishi tarbiya qilib ketgan avlod, shogirdlari, farzandlari, safdoshlariga bu narsa mana bugungi kunda burch bo'lib turibdi.
endi hozirgi kunda aynan shayx o'zlaridagi bo'lmasa ham, lekin shayx ta'limini olgan, chet mamlakatlarda ilm olgan, tahsil olgan, o'zini malakasini oshirgan yoshlarimiz ko'paydi. Xalqda bir gap borki, ot bosmagan joylarni toylar bossin. Hozir shunaqa shayxga o'xshagan, shayxni ilmini davom ettiradigan, shayx maktabini davom ettiradigan ilmli bolalarimiz ko'p. Alloh rozi bo'lsin hammalardan. Hali biz bilmagan, tanimaganlari bor. Vodiy tomonlarda, Voha tomonlarda, yana chet mamlakatlarda tahsil o'qiyotgan bolalar bor. Mana Islom universiteti ochildi. O'rta maxsus diniy bilim yurtlari har bitta viloyatda faoliyat ko'rsatyapti. Mudarrislar ichida bor, yaxshi olimlar bor. Albatta biz umid qilamiz, duo qilamiz. Shu insonni maktabini davom ettiradigan, shu insonni boshlagan yo'llarini davomchisi bo'ladigan shogirdlar, munosib varislar hali ko'p. Hali bu ishda to'xtamaydi, oqqan daryolar oqadi. Joy namozni men Saudiya Arabistonini bosh shayxiga yubordik do'stlarimiz orqali. Ular yaqqobar ko'rsatishgan ekan, u yerda ham juda ham yaxshi narsa bo'pti, qulaylik bo'pti deyishdi. Keyin menga xat keldi. Qarasam arabcha yozilgan 1 2 3 4 5 6 7 ta punkt yozilgan. Nimaligini tushunmadim-da, darro mahkamaga shayximizni oldilarida yuradigan yordamchilarga telefon qildim. Mahkam aka, "Ola be, shayx bilan uchrashim kerak. Tez deb bilamsa, tez keling, ham istirohat ko'chasidagi bassenda, misol uchun hozir chiqqanlar 15 minutda yetib boraman" dedim. Uchib bordim o'sha yerga. Endi shayximiz o'sha shu yoshga kirganlarda ham sport bilan muntazam shug'ullanib turadilar, bassenga boradilar, voleybol o'ynardilar. Keyin bordim. Shuna kutsam, yaxshi yetib keldi. Hozir chiqqanlar dedilar. Shuna chiqib keldilar. Endi juda ham savlatli odamlar. Shuncha yordamchilari bor oldilarida, lekin sumkani o'zlari ko'tarib chiqdilar. Assalomu alaykum desam, va alaykum assalom. Ha, sadirlar janoblari yana nimani ko'tarib keldingiz? Shu mashal jon namozni berib yubordim. Shunga Saudiyadan bosh shayxim yozib yubordi. Tushunmayapman bu arabchasi. Shunda ko'rdilar. O'sha dafa tarjima qilib yubordilar. Ha, ular o'sha yerda juda ham yaxshi narsa qilibsizlar. Buni qilgan odam ham, yasagan odam ham, shug'ullangan odam ham shu jon namoz bilan, muallim jon namozini sotgan odam ham shu qiyomatgacha buni savobi tegib turadi shu odamlarga. Deb shunaqa qildi, xursand bo'ldi. Keyingisida punktda yozibdilar. Ular o'zlari talablarini qo'ygan ekanlar. Iloji bo'lsa, Ixlos surasini qo'ygan edik. Imkoniyat bo'lsa, to'g'ri bu odamlar uchun oson bo'lish uchun shuni qo'ygansizlar. Imkoniyat boshqa suralarni ham zam suraga qo'yinglar debdi. Bitta punkt esimda bor. Keyin tahorat paytidagi duolarni ham kirgizinglar deyildi. Xorijda bo'lgan paytlarida albatta ba'zi bir joylarda, xususan Saudiya Arabistoniga borganlarda bizdan umra uchun yoki haj uchun borgan vatandoshlar, shularning ichida qarindoshlar bilan ham ko'rishganlar. O'zimizning qarindoshlardan biri Hilol nashriyot matbaasining muharriri Ahmadxon hoji Muhammad Tursun o'g'illari shu borasida bir xotiralarni eslab o'tdilar. Ya'ni hajga borishgan yo boshqa bir joyda chet elda ko'rishgan, Turkiyadami, hajdami, adashmasam shu Turkiyada ko'rishgan. Ko'rish jarayonida u kishi bilan salomlashgandan keyin birinchi bo'lib so'ragan narsalari musulmonlarning ahvoli qanday degan savol bergan ekanlar. Shuni Ahmadxon hoji aka bir xotira sifatida aytib berdilar. Qarindosh urug'i so'ramadilar. Siz o'zingiz qanaqasiz, oilangiz qanaqa deb so'ramadilar. Albatta qarindosh urug'idan xabar olib turganlar, lekin birinchi bergan savollari, ya'ni uzoq muddat, 3-4 yildan keyin ko'rishgan odamlarga bergan savollari musulmonlarning ahvoli qanday degan savol bo'lgan ekan. Ya'ni u kishi doimo shu xalqimiz O'zbekiston va atrofdagi musulmonlarning holatidan doimo xabar olib, shu holatni o'rganib turishga harakat qilganlar. Chet elda ham ana shu mintaqalardagi xizmatlari uchun u kishini e'tirof qilishgan. Menga qimmatli bo'lgan sovg'alardan biri Tafsiri Hilol kitobini shayximiz sovg'a qilganlar menga bir nechtasini. Mana bu yerda yozib ham qo'yibdilar o'zlarini yaxshi tilak, yaxshi istaklar bilan menga bu kitobni bergan ekanlar. Qo'limga olganimizda bu kitobni har doim birinchi betdagi shu tilaklarini ko'ramiz, xursand bo'lamiz. Shunday odam bilan zamondosh bo'lganligimiz uchun, shunday odam bizga o'z qo'llari bilan shu kitoblarni topshirganlari uchun xursandmiz. Bu kitoblar hali asrlar davomida yashaydi. Buni necha marta o'qisam har doim qalbimizda turadilar.
Ve kitaplarımız hazır telaş. Hamma karımdaş oğullarımız, dostlarımız alıp okuşadı. Caylar cennette besin deyimiz. Paklik imandandır deyile de kadimki kitaplarımızda kirgen rivayetlerde. Yani mumun, musulman insanının imanını bir kısmı pakliktir. Paklik kalp pakliği buluşu, beden pakliği buluşu, kiyim, keçek, turar, cay, havlu, harem, iş cayı, hemma cayda mumun, musulman pak buluşu gerek. Çünkü Allah Ta'ala pakize ve pakizelikini sevedir. Resulü Ekrem aleyhissalatu vesselam etkiler. İnna Allaha nazifun yuhibbun nazafe. Elbette Allah paktır ve paklikini sevedir. Kayır da olsa pakize buluş gerek mumun, musulman insanlar. Hususen turar cayları, havlu haremleri, uy içileri, iş cayları, köçe koyları, cemaatçilik cayları nihayette pak buluş gerek. Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam o şu hadisinin devamında etenler nazifu abni afniyetekum ve la tetesebbehu bil yahudi. Meydanlarınızı, havlu hareminizi pakize tutun. Yahudilerle okşamayın. Yani başka kavimler napak olsalar, iflaslıkça yol koysalar, o şeylerle kılıyaptı ve bizim kısayı bulurarken de kalmayılar. Onlar ne olsa olsun, lakin sizler pakize buluyorlar. Daim paklik hemrahınız olsun. Çünkü Allah paktır, paklikini sevedir. Paklik imandandır. Avvalambor o'sha qiynalgan paytlarimizda to'g'ri yo'l ko'rsatganingiz uchun, otalarcha bergan maslahatlaringiz uchun, yozgan kitoblaringiz uchun, o'zimiz yo'limizni topa olmagan paytlarimiz, qatqi qadam bosishimiz bilmagan paytlarimiz, to'g'ri bir qadam bosishni o'rgatganlaringiz uchun sizga rahmat degan bo'lardim. Qoldirgan merosingiz uchun, orqangizda qolgan shogirdlaringiz uchun, yaratgan maktabingiz uchun Allah sizden razı olsun degen gaplarını gapirgan bo'lardim. Allah yaxshi ko'rgan bandalarga sinovlar berilgan, payg'ambarlarning ham boshiga sinovlar kelgan, ulamolar payg'ambarlarning varisi. O'shanda sinovlarga munosib bo'lgan shayx hazratlarini Allah rahmat qilsin deb duo qilaman namozlarimda. 2015-yil 10-mart kunini hali hamon ularning barcha muxlislari va muridlari mahsullik bilan xotirlaydilar va shayx hazratlarining ruhlariga duo o'qidilar. Ha. Xuddi shu kuni Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlari yurak infarkti bois boqiy dunyoga yo'l olganlar. Shayxni kuzatish marosimi Toshkent shahrining Ko'kcha dahasi Shayx Zayniddin jami masjidida o'tkaziladi. Ayni damda esa ularning hurmatlarini bajo keltirib, Koreya Respublikasining Kajedo shahrida uning nomiga masjid qurilgan. Checheniston poytaxti Grozniydagi ko'chalardan biriga uning nomi berilgan. Qozog'istonning Chimkent shahrida esa uning nomiga masjid qurilgan. Moskva viloyati Balashiha tumanida shayx nomi bilan ayollar va erkaklar madrasasi tashkil etilgan. Qolizo chindilda ko'pchilik o'tirgan edik. Juma namozidan keyin edi. Uzun duo qildilar. Ilohim shu masjidlarni qurish va bunda juma namozlari o'qish hammamizga ham nasib qilsin deb duo qildilar ko'pchilik bilan. Afsuski oramizda yo'qlar, lekin ularning izdoshlari, kasbdoshlari, muxlislari juda ham ko'p. Ilohim shu masjid tasdiqlanib rahbarimiz tomonidan qurilganda shu hazratimizni muxlislari shuncha izdoshlari bilan birgalikda juma namozlari o'qish, u yerda hadis musobaqalarini o'tkazish, Qur'on musobaqalarini o'tkazamiz. Shu musobaqalarni o'tkazish hammamizga nasib qilsin va o'shanda hazratimizni duo qilish hammamizga nasib qilsin. Ularning ulkan niyatlari esa ona O'zbekistonimizda ham har tong